Keldikmi? O'zim emasmi? Yo, tavba, shu paytgacha bet ochidan qizni ko'rgandim, lekin ketdik darsga, bolalar. Yo'q. E, bolalar, kollejga вообще kam qiz kelibdi-ku, ketdik med kollejga. E, med kolleji qizlarga uylanib bo'lmaydi-ku, jo'ra. E, man tuyoq nima aytasan, senga uylanamiz demayapman, просто gap otib kelamiz. Senda Farruh Hamrayevni kollejda qizlari zo'r zo'r qo'shig'i bormi? Bluetoothdan tashlayverdi. Mahzun, bugun senda nechi para? 3. Nima dars? Birinchi para Botir bilan ko'rishaman, ikkinchi para Qodir bilan ko'rishaman, uchinchi para Bobur bilan ko'rishaman. Katta tanaffusda zoologiya ustoz bilan ko'rishaman. Ye, qirchang'i. Yashil kurator kelyapti, kurator kelyapti. E, Darmet kuratoring menman-ku. Maningdir o'zi kollejga bir yilda bir marta kelasan, unda ham shanbalikka to'g'ri keladi. O'zimizni hududda zakon qilib qo'ysalaring, semestrlaringiz 5 qildirib beraman. Kollejni bitirgandan keyin prava beradi-da, bo'lmasa o'zim bilaydim. Ya boyvachcha. Hammangni choraging 3-4 chiqibdi, sharmandalar. O'zi botanika ma'lum rus tili bilan matematikadan kiradida, yana bolalar o'zlashtirolmayapti deb qo'yadi. Obid, geometriya daftaring qani? Mani? Tarixchi. Mani? Jo'ra, bitta общий 8 ta fanni tutasan, e. A, bu ham meniki emas, Noziyni xotira daftari. Uyga vazifa jurnali boshidan. Abdullayev. Obid, nima sen hech uyga vazifani tayyorlab kelmaysan? Ha, meni familiyam Chedan-ku, men navbat kelguncha tanaffus bo'lib qoladi. O, ana tanaffus bo'ldi. Abegi pirani yeymizmi yo ko'chik yeymizmi? E, jo'ralar, abka zo'r narsa olib kelganman. Yangi qo'shig'im sho'xi yo'qsa yo'qmasa hamda. O, bitta Niagaran do'shesasidan bo'lganda yomon ketdi. Oh, oh, oh. Obid, однодagi yurak yovchisi senmisan? Ha, adasini erkasi senmi, Latofat? Ha, друзья tashlab qo'y. Друзья tashiyman, xohlasang bir umr sen bilan yashayman. O, statusli gap bo'ldi-ku. Bolalar, jim o'tiringlar, maktabga komissiya kelgan. Ha, onalarni ko'rsa 9 yildan beri komissiya keldi deb eshitamiz, lekin biror marta o'zini ko'rmadik. Bironta ko'rgan odam bormikan o'zi? Yo, bolalar, keyingi dars jismoniy tarbiya, ketdik, futbol o'ynaymiz. Futbol yo'q. Tashqarida yomg'ir, hamma shashka o'ynaysan. Voy Nozi, qo'ling muncha oppoq. Kecha ikkilagan kirni qo'lda yuvganman, shuncha oppoq. A, bu kir jonivorni bo'yincha bilan ham ish qilamabsiz-da. Bolalar, keyingi darsinglar odam anatomiyasi. Ma'lumlaring rayonga ketgan. Ikkita ikkita bo'lib shovqin qilmasdan sekin chiqib ketinglar. O, mana shu gapni sevaman-da. E, rasmchi kelyapti. Dugon rasmga tushishga koftang berib tur. Menikimda oq ketmayapti-da. Menikini yoqasi-ku. E, qandaycha past qizlarsizlar, e, undan ko'ra Sunrise ishlatinglar, hidi ham zo'r. Yapon texnologiyalari asosida Rossiyada ishlab chiqarilgan. Qayerdan olsak bo'ladi? Ana uzum marketdan korzinkadan bemalol xarid qilsanglar bo'ladi. Jo'ra, men ham Sunrise ishlataman. Yuvganda kiyimlarim top-toza bo'ladi. Lekin kiyganimdan keyin kiyimlarim yana darrov kir bo'lib qoladi. Ha, unda jo'ra sen bitta yaxshilab cho'milishing ham kerak ekanda. Давай to'planish, videoga rasmga olaman. Ha, bu uka oqshim kiysa ichida ham oq ish kerakda, qo'yag'i. Latani ko'tarish. To'g'ri ushlash g'ijim bo'lib qolmasin, men kesolmayman uni. Ey, Indirjit, bo'yningdagi trosni yech, ochkini ham yech. Baribir kompyuterda kallam kesib kastim qo'yib yuborasiz-ku. Bo'lmasa mana yaqangni tiq, bo'yningni ko'rsat, po'lat kastim shimidan qo'yib beraman. Dugon, soching nega yoymading? Past patak bo'lib qolibdi, shunga o'rib oldim. Chotki turib olasiz, singlim. Nimadir chaqyapti-da. Patakni bekitibsan, lekin mana bitta bekitolmabsan-da, dugon, a? Aka, men rasmimni birinchi qo'yib bering. Menikini birinchi qo'yib bering. Stop. Hammani vinetkasida o'zi birinchi o'rinda turadi. Hamma vinetkani pulini berish 7000 so'mdan. Ya menga vinetka kerak emas. Menga kerak emas. Kun keladi, kun keladi. 7000 so'mga ololmagan vinetkalaringni 1000 dollarga ham topolmaysanlar. Ey sinfdosh do'stlarim, ko'zdan oqar yoshlarim. Jo'ra, do'xchang berib tur. Qog'oz sepayapsanmi? Oddiy qog'oz emas, bu nigariga sevgi xati yozdim. E, ichingdan makak yo'g'onmisan? E, tirikami? Darsdan keyin futbol bor-ku, jo'ra. Qizlar, direktor kelyapti. Bahor vals tez. E, bu bahor valsi emas, alkash raqsi bo'ldi-ku. Obid, remont puli qani? Ustoz, metanomlar makatrop kelgandan so'rang. Qani qizlar, she'r. Voy kechak chiqibdi bugun Navro'z ekan, hamma bir-biriga shirin so'z ekan. Olam ham barobar kecha kunduz ekan, do'st qadam qo'ymas ekan, vayronadir koshona ham. Ey, o'l, erolmaydi senlarni. Bolalardachi? Ha, Obid, Obid, Obid. Sevgan qizing rosa to'lib, endi bo'y yetganda boshqa birov olib ketsa, alam qilar ekanda. Shuncha yillar gap tekkizmay olib yursam yelkamda, o'zga bir yor olib ketsa, alam qilar ekanda. Nimani mo'ljallayapsan? Shashlikni. Senchi? Buni o'qituvchilar xonasiga olib boramiz. Katta ball qo'yadi. Qizlar ham shuni mo'ljallagan ekan. Gulbazni dakka xo'rozga don bermang, cho'qib oladi. 95larga so'z bermang, o'pib oladi. Beha oqib keladi. Menga gul bergan yigitni burni oqib keladi. Yegim kelyapti patir, gul bergan qizni quloqlari lakati. To'qligimni taqillataman, sinfimizni bolalarini laqillataman. Yoshingiz 16 da, olib qochaman 06 da. Bolalar birinchi o'rinni oldik. Hozir butun dunyo boyliklaridan topolmayotgan baxtni bir paytlar oddiy faxriyorlikdan topgan beg'ubor bolalar edik-a, sinfdoshlarim. Hali yana muhabbatdan aylansa boshim. Navruz kelibon jumla jahon nozlana nozlana nozlanajakdir. Oftob qizitib asta sekin yozlana yozlana yozlanajakdir. Navruz kelibon jumla jahon nozlana nozlana nozlanajakdir. Nigara nima ovqat akilling? Bir dana barak, o't pichak, o'tman topib keldim. Birato'la bir bo'lib bida pressam olib kelmabsan-da. O'zing nima olib kelding? Men ham gilas kompot olib kelganman. Ayla. Jo'ra, to'qichang berib tur. Qog'oz sepyapsanmi? Oddiy qog'oz emas bu, Nigaraga sevgi xati yozdim. Ichingda makak yo'g'onmisan? Tirikami? Darsdan keyin futbol borku, jo'ra. Qizlar, direktor kelyapti. Bahor valsi tez. Bu bahor valsi emas, alkash raqsi bo'ldi-ku. Obid remont puli qani? Ustoz, metanomlar makkajo'xori kelgandan so'rang. Qani qizlar, she'r. Boy chechak chiqibdi bugun Navro'z ekan, hamma bir-biriga shirin so'z ekan. Olam ham barobar kecha kunduz ekan, do'st qadam qo'ymas ekan, vayronadir koshona ham. Ey, o'l, erolmaydi senlarni. Bolalardachi? Obid. Sevgan qizing rosa to'lib, endi bo'y yetganda boshqa birov olib ketsa, alam qilar ekanda. Shuncha yillar gap tekkizmay olib yursam yelkamda, o'zga bir yor olib ketsa, alam qilar ekanda. Obid, mana ichima. Qurg'ur, ama aranjirlarni yaxshi ko'rishimni bilasan, ey. Jo'ra, sen nimani mo'ljallayapsan? Shashlikni. Senchi? Buni o'qituvchilar xonasiga olib boramiz. Katta ball qo'yadi. Qizlar ham shuni mo'ljallagan ekan. Gulbazni dakka xo'rozga don bermang, cho'qib oladi. 95larga so'z bermang, o'pib oladi. Beha oqib keladi. Menga gul bergan yigitni burni oqib keladi. Yegim kelyapti patir, gul bergan qizni quloqlari lakati. To'qligimni taqillataman, sinfimizni bolalarini laqillataman. Yoshingiz 16 da, olib qochaman 06 da. Ava yaqinlarni birlashtiruvchi tam. Ye, bolalar bittagina manti qopni yeb qo'yinglar. Yo'q. Yo'q, biz ko'p yedik. Ustoz, Bemalol. yemayman dedinglar-ku. Bolalar birinchi o'rinni oldik. Hozir butun dunyo boyliklaridan topolmayotgan baxtni bir paytlar oddiy faxriyorlikdan topgan beg'ubor bolalar edik-a, sinfdoshlarim. Hali yana muhabbatdan aylansa boshim.